Ko'ringlar. Yaqinroq, ha? Men tushundim, to'xtang. Mana 3 ta kvadrat turibdi, ha? Men to'pla bitta ma'lum. 3 ta qalamni joyini o'zgartirib, 2 ta kvadrat hosil qiling. Ikkita, yo'q, ikkita, uchta emas. Yo'q, ikkita. 3 ta qalamni joyini o'zgartirib, 2 ta kvadrat hosil qiling. Vaqt ketdi. 1 minut vaqt. 1 2 3 3 ta kvadrat bo'ldi va bitta qalam ortib qoldi. Qalam ortmasin. Bu tursin, bu tursin, bo'ldi. Uchta kvadrat bo'lib qoladi. Hop. Hop. Topganlar bormi? Gulnora? Sen manaviga qara, belga emas, o'ylagan kelmadi. Tushundingmi? Mana. Qani qani? Uchta. Ortib qoldi. Vaqt tugadi bolalar.